Mana bular qara. Mana bo'ldi. Bularni o'zlari bahobi qilibdi, ana shu bolalar hammasini ana shu o'zlari qilibdi. Sizdan top ko'rilib. Navoiylik vaqt-vaqt yigitlanib ekstremizm, diniy ekstremizm, vahobiysan deb tuhmat qilib qamoqqa qamab o'tiribdilar. Faqatni nimangizga qaramaysan? Qani o'sha ayba? Aytib topolmaysan, yo'g'lonlar o'zingcha o'zing tacha qo'yasan. Ana isbotda. Qilolmaysan ham. Chunki bachala unaqa bola emas. Ona yurtini hech qachon qo'yin bo'lmaydi ona yurtiga. O'g'limni urib belini sindirib yura olmaydi. Qo'ltiqda yo'qda qolgan hozir. Haqiqati yo'q bizning Navoiyda.